Rahmat. Rahmat aziz dostlar o'ynaganlaring uchun doim mana shunday o'ynab qilib yurishlaring va aziz boshlaring mana shunday to'y tantanadan shodiyona kunlardan chiqmasligini tilab qolamiz. Ilohim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shunday chiroyli qo'shiqlardan, chiroyli raqslardan so'ng barchamiz o'z o'rnimizni egallab sahnamizni chiroyli qilib tartibga keltirib olamiz. Eshitganlar darmonda, eshitmagan armonda. Quloq soling do'stlarim, yangi she'r bor Javlonda. Mana yugurib, yelib, xizmatni qilib to'yxonaga kelib, davrani to'ldirib turgan, she'rlar aytsam quloq solib, kerak paytda qarsak chalib, qiyqirib turgan, qandini urgan kuyov jo'ralarimizga bitta she'r aytmasam bo'lmaydi. Mana shu she'rimiz kuyov jo'ralarga bag'ishlangan, orasida nomingiz aytib o'tiladi, albatta shior bo'lib turing. Tilagim shu sizlarga baxti omad yor bo'lsin. Kirsangiz ham yuzlarga muslihiddin bor bo'lsin. Do'stga do'stu qadrdon, so'rasangiz berar jon, sharif jon, ozod jon, nisor jonlar bor bo'lsin. Dunyoda bir dunyo yigit, odobi zo'r tillo yigit, ham qo'li gul usto yigit, doniyor jonlar bor bo'lsin. Birov bilan olishmas, urdi surdi solishmas, Messidan ham qolishmas, xushbaxt jonlar bor bo'lsin. Oyatulloh zo'r yigit, qalbi olov qor yigit, lekin yana bir yigit ilhom jonlar bor bo'lsin. Ko'lkenni mard o'g'loni, yo'qdir dilda armoni, visol taxtin sultoni, ilhom jonlar bor bo'lsin. Bir chiroyli qarsaklaringiz bilan shoir aytadi, men vafo tuxumini ekdim dilga bas, eski hushimni sen tomon soldim yo'lga bas, dedingki jahonda kimni do'st tutding, do'st deb sening noming oldim tilga bas. Rahmat xushbaxtjon, sizga ham uzoq umr, sog'lik, salomatlik, xonadoningizga tinchlik, totuvlik tilab qolamiz. Azizlar, albatta kayfiyatingizni ko'tarish maqsadida yana bir hazil she'rimizni aytib o'tmoqchiman. Diqqat qilib borasiz, bu she'rimiz zamonaviy qizlarga bag'ishlangan. Aytmay desam dilimga hasrat to'lib ketyapti, qizlar ham o'rizlashib dahshat bo'lib ketyapti. Sochlarida yo'q qarang momolarning tiligi, hatto yasab olingan shu qizlarning kipriga. Ba'zan yubka shim kiyib o'tar bag'ri toshlari, o'smalarni hayotda ko'rmaydi bu qoshlari. Yopishtirib tirnoqlar bu ham pardoz qilgani, faqat bitta ishlari noz chekmasa bo'lgani. Yo'g'i nozik ishvasi o'nta emas yuztadir, sevaman deb aldashga ba'zi qizlar ustadir. Singillarim ranjimang, og'ir botsa sizlarga, qarsak choling boshida ro'moli bor qizlarga. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Ilohim baxtingizga, taxtingizga ko'zlari tegmasin deb qolamiz. Bordim yana Rossiyaning Volgasiga, bir oy ishlab ishqim tushdi olgasiga. Tushunmasa she'rlar aytsam o'zbekchalab, o'yinga beray Andijonning polkasiga. Qanday yigit ekanligim ko'rib qo'ysin, mayli o'ris bo'lsa-da hol so'rib qo'ysin, meni o'ziga aytolmagan bitta aybim malla sochin mamichkasi o'rib qo'ysin. Tili bilmayin har kuni bir o'laverdim, nima deysiz alamlarga to'laverdim, Shohruxxonning so'zsiz sevgi filmidagi unga soqov oshiq yigit bo'laverdim. O'rizbachcha o'rizchalab so'kib ketar, yurt sog'inchi ko'z yoshimni to'kib ketar, olgaxonga jo'rtaga ham ketdim desam oyog'imning ostiga tiz cho'kib ketar. Akasini seni yaxshi deb birat dedim, menga ishtob yo dachangni kurat dedim, yani plivaj sestrayni olganizki pasport qilay shu mushkulni tuzat dedim. Muzofir vatandoshlarimiz, vatanimizga omon kelsin deganlar bir chiroyli qarsagingizni darib qo'ysiz. Salomat bo'linglar. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Albatta aziz do'stlar, ko'ngilni qo'shiq istaydi. Mana shu davramizning aziz mehmonlari, kelin boshamizning padari buzurvorlari bilan birga o'qigan sinfdosh do'stlari ishtirok etib turibdilar. Hasanboy akamiz rahbarligida albatta mana shu aziz insonlarimizni sahnamizga raqsga taklif etamiz. Shoir aytadi, otamga qo'l bergan har bitta inson men uchun qadrli odamday aziz, do'stga eshigimiz ochiq har qachon, otamning do'stlari otamday aziz. Aziz insonlarimiz raqsga taklif etiladi. Shovoz xonandamiz Mehroj Beksanginov kuylaydi. Marhamat. Rahmat janobiga salomat bo'ling, sog' bo'ling.
Marhamat raqsga qo'shiqlar bo'ladi, mehmonlar, mezbonlar, kelinimizning dadalarini ham sinflari, hamda xudolar, mehmonlar, hammalar raqsga. Marhamat.